Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Serialni ko'rishdan oldin sizni yanada qiziqarli voqealar kutib turganini eslatib o'tmoqchimiz. Voqealar rivojida Berkning yaxshi tarafga o'zgarganini, uning Aybikaga bo'lgan muhabbatini va Berkning oilasi Aybikani yaxshi qabul qilishini ko'rishingiz mumkin. Akifning yana bir o'g'li borligi ma'lum bo'ladi. Buni birinchilardan bo'lib Druk bilib qoladi va otasidan jahli chiqib uydan chiqib ketadi. Xo'sh, Nebahat Akifning o'g'lini qanday qabul qiladi? Voqealar rivojini tezda bizda ko'rishingiz mumkin, faqatgina kanalimizni kuzatib boring. Demak, endi serialning kelgan qismidan davom etamiz. Suzanning uyidagi barcha narsalar musodara qilinadi. Qimmatbaho mebellar, hatto Suzanning taqib yurgan tilla ziragigacha musodara qilib yechib olinadi. Harika chidolmaydi. Buyumlarni olib ketayotganlar bilan urushib ketadi va mazasi qochib, o'sha kuni darsga bora olmay yotib oladi. Druk sinfxonasiga kiradi va barchani katta ekranga qarash uchun pastga olib tushib ketadi. Barcha kollejning ekrani qarshisida yig'ilishadi. Ekranda esa to'g'a qizlarni qanday tuzoqqa tushirgani, Kadir, Omer va Drukdan qanday o'z alamini olganini aytib kulayotgani gavdalanadi. To'g'a bunday bo'lishini kutmagan edi. U angrayib qoladi. Shu vaqtda to'g'ani direktor o'z xonasiga chaqirib olib kirib ketadi. Asiya Kadir akasiga rahmat aytadi. Shunda Kadir menga emas, Durukka rahmat aytgin. Barchasi Durukning ishi deydi. Asiya rahmat aytadi. Duruk esa yuzimdan o'pib qo'y deydi. Asiya Durukning yuzini o'pib qo'yatganda Omer jahli chiqadi va ko'zini yumib oladi. Akif yordamchisining xonasiga jahl bilan kiradi. So'ngra turli so'zlar bilan haqorat qilib, fayllarni vaqtida jo'natmaganligini aytadi. Yordamchisi undan uzr so'raydi. Shunda Akif, "Sening uzuring meni yo'qotgan pullarimni qaytarib bera olmaydi" deydi va jahl qilib chiqib ketadi. Akifning haqoratli so'zlari yordamchisining jahlini chiqaradi. U cho'ntagidan fleshkartani oladi-da, unga tikilib turib, nimalarnidir rejalashtiradi. Druk barchaga shirinliklar buyurtiradi. Shunda Asiya, "Nimalar qilyapsan?" dedi. Shunda Druk, "Bugun bayram, muvaffaqiyatimizni nishonlashimiz kerak" dedi. Aybika esa, "Aslida senga olib berishimiz kerak edi, Druk" dedi. Kaliya Mazlumning oldiga kelib, kechki ovqatni biror restoranda o'tkazishni taklif qiladi. Mazlum rozi bo'ladi. Rozi bo'lishga bo'ladi-yu, lekin cho'ntagidagi pullar restoranga yetarmikan deb o'ylab qoladi. Suzan Akifning oldiga jahl bilan keladi. U xonaga kiradi-yu, sumkani Akifning yuziga qarab otadi. "Nimalar qilyapsan?" dedi jahli chiqib Akif. Shunda Suzan, "Sendan nafratlanaman. Seni taniganimdan beri barcha narsamdan ayrildim. Uyimdagi mol-mulkimni musodara qilishdi" dedi. Shunda Akif, "Hujjatlarga o'zing imzo chekkansan. Imzo chekishdan oldin o'qish kerak edi" dedi. "Sen aybdorsan barchasiga. Alloh jazoingni bersin. Sendan nafratlanaman" dedi Suzan. Shunda Akif, "Nima qilsang qil, xohlasang nafratlan, lekin uyimni bo'shatib qo'y" dedi. Suzan hayron qoladi. "Nega bo'shataman?" dedi. Shunda Akif, "Mana bu hujjatlar" deb unga hujjatlarni tutqizadi. "Endi nimaiki bor mol-mulkingiz meniki" dedi. "Men senga aytgan edim, bir kun kelib oyoqlarimga tiz cho'kib kechirim so'raysan" deb dedi. Shunda Suzan Akifning yuziga tarsaki tushiradi-da xonadan chiqib ketadi. Suzan ofisga kirib kelayotgan Nebahatga ko'z uchadi. "Ha, ustimdan kulgani keldingmi sen ham?" deb unga ham jahlini sochadi. Nebahat hayron bo'ladi Akifning oldiga kelib. "Voy, bu xonalaring nega buncha tartibsiz?" dedi. Akif bo'lgan voqeani aytib beradi. Nebahat juda ham xursand bo'lib ketadi. To'g'a masalasini hal qilib chiqayotgan direktor Omerlarning oldiga keladi. Shunda direktordan so'rashadi. "To'g'ani o'qishdan haydadingizmi?" dedi. Direktor esa, "Bunga hojat qolmadi, chunki otasining o'zi uni boshqa kollejga ko'chirish haqida qaror qabul qildi" dedi. Barchalari xursand bo'lib ketishadi. Otasi bilan birga sumkasini ko'targancha ketayotgan To'g'a Omerlarning jig'iga tegib yana gapiradi. Shuni eshitib turgan otasi To'g'aga tarsaka tushirib yuboradi. Taliya va Mazlum Taliya aytgan restoranga kirib kelishadi. Mazlum restoranni ko'rib qo'rqib ketadi. Uning cho'ntagidagi pullar bu restoranga yetarmikan? Taliya tashqariga chiqib ketganda Mazlum ofitsiantni chaqiradi va o'zining sharoitini tushuntiradi. Sevgan qizi bu yerga olib kelganligini, lekin cho'ntagida buncha ko'p pul bo'lmasligini aytadi. U bor pulini beradi-da, "Iltimos, meni uyaltirib qo'ymang. Oyning oxirida oyligimni olishim bilan yetkazib kelaman qolgan pulni" dedi. Shu vaqt Taliya kelib qoladi. Ofitsiant indamay bor pulni oladi-da ketadi. Birozdan so'ng ofitsiant yoniga yana bir ofitsiantni olib Mazlum tarafga keladi. Mazlum, "Tamom bo'ldi, menda sharmanda bo'laman" dedi. Lekin ofitsiantlar ularni oldini noz ne'matlar bilan to'ldirib tashlaydi. Mazlum hayron bo'ladi. So'ng Mazlumga knijka tutqizadi. U yerda restoran xo'jayini Mazlumni buguncha mehmon qilganini, bunday hollar bo'lib turish haqida xat bilan jo'natadi va Mazlumning bor pulini ham qaytarib berishadi.
mazlum ofitsiantga rahbaringa minnatdorchilik bildirib qo'y deydi va o'zi ham ko'z qiri bilan rahbariga minnatdorchilik bildiradi. Umir o'g'iljonning qo'l telefonini ko'rib o'tirgan edi. Birdan ko'zi Harika va Tolganing yozishgan SMS'larga tushib qoladi. So'ng o'g'iljonga: "Sen bilgan ekansan, senda dalil bor ekan, nega menga shuni vaqtliroq aytmading?" dedi. Shunda o'g'iljon o'zini oqlashga harakat qiladi. Umir Harika meni yaxshi ko'rishini aytib, yuzimdan o'pib qo'ydi. Men esa unga va'da berdim hech kimga aytmaslikka dedi. Umir jahli chiqadi-da, o'g'iljonning telefonini olib ketadi. Shunda o'g'iljon: "Qayerga ketyapsan, Umir, to'xta" dedi. Lekin Umir to'xtamay, Harikalarning uyiga boradi. Bu vaqtda Susan va Harika kiyim-kechaklarini olib, uyni bo'shatib chiqib ketishayotgan edi. Umir kelib qoladi. "Sen nega kelding?" dedi Harika. Shunda Umir Susan xonimga: "Siz menga ishonmagan edingiz, mana sizga dalil" dedi. Susan SMS'larni o'qiydi va Harikaga: "Sen hali o'zingni o'zing jarohatladingmi? Nega bunday qilding?" dedi. Shunda Harika: "Ha, shunday qildim. Shunday qilishga majbur bo'ldim. Men sizni qizg'andim" dedi. Susan Harikani qattiq urishadi. So'ng Umir ularning jamadoniga qarab: "Sizlar qayerga ketyapsizlar?" dedi. Shunda Susan: "Biz o'z jazoimizni olyapmiz. Ona bola qilgan ishlarimiz uchun jazo olyapmiz" dedi. Shunda Umir ularga achinib: "Qanday jazo? Sizlarga biror yordam bera olamanmi? Qo'limdan biror nima keladimi?" dedi. Shunda Harika: "Yo'q, sen qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Bor yo'lingdan qolma, yo'qol" deb uni haydaydi. Umir indamay ketadi. Qadir singlisiga varrak yasab beradi-da, singlisi bilan birga uni uchirgani chiqib ketadi. Duruk esa ularniki kelib Asiya bilan birga dars qiladi. Duruk kompyuterni yoqadi. Shu vaqt pochtasiga kelgan xabarga ko'zi tushib qoladi. U xabarni ochganida otasining Qadirlarning otasi bilan urushayotgan videosi ko'rinadi. Duruk videoni oxirgacha ko'rib ulgurmay, uning tepasiga Qadir kelib qoladi. Duruk shoshgancha kompyuterni o'chiradi. Durukning ko'zi xonadagi suratga tushadi. U yerda Qadirlarning ota-onasining surati edi. Duruk taniydi. Videodagi kishi Qadirlarning otasi edi. U shoshgancha kompyuterni yig'ishtiradi-da uyiga ketib qoladi. Uning bunday harakatidan Qadir va Asiya hayron bo'lishadi. Uy joysiz qolgan Susan va Harika Susanning dugonasinikiga borib tunashadi. Duruk shoshgancha uyga kirib keladi. U onasining savollariga ham javob bermay o'z xonasiga kirib ketadi va kompyuterni yoqib boyagi videoni ko'rishni boshlaydi. Shu vaqtda Akif o'g'lining xonasiga kirib qoladi. "O'g'lim, nima bu? Nima ko'ryapsan?" deb u yugurib kelib kompyuterni o'chiradi. "Hadada, sizdan shuni so'ramoqchi edim. Asiya va Qadirlarning dadasi bilan qanday o'rtangizda nizo bo'lgan?" dedi. Shunda Akif: "O'g'lim, barcha savollaringa javob beraman, lekin sen menga oldin ayt, bu videoni qayerdan olding?" dedi. Duruk: "Bu videoni menga nomsiz bir pochtadan jo'natishdi. Otang haqida xabar deyishdi. So'ng ochib qarasam shu video ekan" dedi. Shunda Akif: "Bu eski video, meni shunchaki shantaj qilishgan. Ularning maqsadi pul olish edi" dedi. "Shirkat haqida yolg'on ma'lumot berishdi. Men borib Veli bilan urushdim. Sening maqsading nima? Nega meni shirkatimni obro'sizlantiryapsan?" dedi. Lekin Velining so'zlaridan ma'lum bo'ldiki, unda buning aybi yo'q. So'ng men undan uzr so'radim va masala hal bo'ldi" dedi. "Lekin haligacha bu video barchaga tarqatilyapti. Ular meni shantaj qilishyapti" dedi. Duruk otasiga achinadi. "Ota, biror muammoingiz bo'lsa, men bilan bo'lishing" dedi. Otasi ham "xo'p" dedi. Akif har doimgidek vaziyatdan chiqib ketadi. U xonadan chiqib ketayotganda Durukning ham kompyuterini olib chiqib ketadi. Akif yordamchisining oldiga jahl bilan boradi. "Bu videoni qanchalik yo'qotsam ham baribir chiqib qolyapti" dedi. "O'g'limga videoning qirqilgan holatini jo'natishibdi. Yaxshiyamki, yiqilgan joyi kesib tashlangan" dedi. "Men bu ilonning kimligini albatta topaman. Uning dumini tugaman" dedi Akif. Yordamchisi hech nima bilmaganday: "Ular sizdan pul talab qildimi?" dedi. Akif: "Yo'q, hech kim hech narsa demadi" dedi. "So'ng men buni tegiga yetaman. Buni Shingul qilgan bo'lishi mumkin" dedi Akif. "Shingul unga bu jur'at eta oladimi?" dedi Erxan. "Shunda jur'at etadimi yo'qmi bilmayman. Uni gaplashib ko'rib bilib olaman. Hozirroq Shingulni topishim kerak" deb Akif ketadi. Susan Harikaga pullari juda oz qolganini aytadi. So'ng Harikaning yo'l kirasi uchun pul beradi. Harika uni ko'rib: "Axir bu taksiga yetmaydi-ku" dedi. Shunda Susan: "Taksida emas, avtobusda ketasan endi" dedi. Harika avtobus bekatiga boradi. Avtobus kelganda u avtobusga chiqsa kelmaydi, g'ururi yo'l qo'ymaydi. So'ng taksini to'xtatib, taksiga o'tirib oladi. Kollejga yetib borganda uni Susan kutib turadi. Susan taksining pulini to'lab yuboradi. Harika esa shoshganda pul esdan chiqqanini aytadi. Akif ishga ketayotgan Shingulni to'xtatadi va mashinasiga minishini aytadi. "Yo'q, yo'q, o'zim yetib olaman" dedi Shingul, lekin Akif qo'ymay uni mashinasiga o'tkazadi. So'ng Akif Qadirlarning onasi avtohalokatga uchragan joyga Shingulni olib boradi. "Bu yerda qarindoshing avtohalokat bo'lib olamdan o'tgan, bilasan-a" dedi. "Ha, go'rlar nurga to'lsin, falokat" dedi
Men bir savol beraman, Chingul, agar javob ola olmasam deydi. Sen ham bir mashina kelib urib ketadi. So'ng nima deymiz? Falokat, Alloh rahmat etsin deymiz. Chingul qo'rqib ketadi. Akifbey, nimalar deyapsiz? Meni biror ishim yoqmadimi sizga deydi. Shunda Akif, "Yo'q, sen axir yilning eng yaxshi xizmatkorsan-ku" deydi. "Bilasanmi, menga yana kimdir shantaj qilib o'sha videolarni jo'natibdi. Bu senmisan?" deydi. Shunda Chingul qo'rqib ketadi. "Yo'q, yo'q, Akifbey, men bu narsalarni umuman unutganman. Ukam ham dunyoning bir burchagida oylab ko'rmayman" deydi. "Buni men qilmadim, ishoning, men sizdan shaytondan qo'rqqanchalik qo'rqaman" deydi. Shu payt Akifning qo'l telefoni jiringlab qoladi. U zudlik bilan ketishi kerak bo'ladi. "Mayli, sen mashinaga o'tir" dedi. Shunda Chingul qo'rqib ketadi. "Yo'q, yo'q, Akifbey, men o'zim ketaman, o'tirmayman mashinangizga" deb oyoq qo'li qaltirab ketadi. Uning qo'rqib ketayotganini ko'rgan Akif buni Chingul qilmaganiga amin bo'ladi. Buni Chingul jo'natmagan bo'lsa, unda kim jo'natdi ekan deb o'ylanib qoladi. Umer kollejda Harikadan kecha nima bo'lganini, ular qayerga ketishganini so'raydi. Shunda Harika, "Senga nima?" dedi. Shunda Umer, "U ayol meni 9 oy qorinda ko'tarib yurgan, men uning ahvoliga qiziqyapman" dedi. "Borib unda onangdan so'ra, javobini undan olasan" dedi. "Agar mendan so'raydigan bo'lsang, bitta javobni beraman. Senga nima?" dedi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, shu bilan video roligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizni kuzatishda davom eting. Albatta like va obuna tugmachasini bosib, mehnatimizni qadrlang. Rahmat, salomat bo'ling.